So we're looking now, we're continuing this discussion on the Quran and we're looking at the topic biz Quran haqidagi suhbatimizni davom etkizamiz. Bizning rejamizdagi ikkinchi mavzu bu demak Qur'oni Karim arab tilida deb ataladi. Bu bo'limda ko'proq Qur'oni Karimni chuqurroq o'rganishga harakat qilamiz. Musulmonlar tushunchasi bo'yicha Qur'oni Karimni Jabroil orqali Xudovand Muhammad alayhisalomga berdi. Bu yerda Jabroil alayhisalom vositachi o'rnida. Musulmonlar buni mana shunday tasvirlaydi. Jabroil alayhisalom yani Jabroil kelib, Qur'oni Karimni qaytaradi, o'qiydi. Muhammad alayhisalom esa yod oladi. Va yana Muhammad alayhisalom qaytargandan keyin uni Jabroil alayhisalom tekshiradi va to'g'ri yoki to'g'ri qaytarganligini, yodlaganligini ta'kidlaydi. Va Muhammad alayhisalom toki hammasini to'g'ri yodlamaguncha qaytarib Jabroil uni o'rgatgan. Shunday qilib Jabroil farishta osmondagi ona kitobni qisman-qisman Muhammad alayhisalomga berdi. Muhammad alayhisalom farishtadan eshitgan narsalarini qaytargan, o'qigan va bu o'qigan narsalarni, yodlagan narsalarni esa qaytarib shogirdlariga aytgan. Shogirdlarning orasidan kimlardir uni yozib olgan papiruslarga, eski terilarga, boshqalar esa uni yodlab qolishga harakat qilishgan. Agar bitta matnni ko'pchilik odam yod olsa, bu o'sha matnni to'g'ri yod olganligining qandaydir bir garovi hisoblanadi. Chunki ular hammasi bitta jamoat va ular bir-birini tekshiradi qanchalik to'g'ri yod olishganligini. Va shunday qilib ular Muhammad alayhisalomni eshitgan har bir so'zini to'g'ri yod olishgan. Lekin bularni hammasiga 22 yil vaqt ketgan. Chunki ona kitobning qismlari qisman-qisman Muhammad alayhisalomga 22 yil davomida berilgan va uning shogirdlari bu oyatlarni yod olgan. Hozir musulmonlar Qur'oni Karimni yod olishi bu bir yangilik emas, chunki biz birinchi Muhammad alayhisalomning izdoshlari ham Qur'onni yoddan bilishgan, chunki Muhammad alayhisalomning o'zi ham Qur'oni Karimni yoddan bilgan. Jabroil farishta Muhammad alayhisalomga Qur'oni Karimni arab tilida bergan. Nima uchun aynan arab tilida deb so'raydigan bo'lsak, bunga Qur'oni Karim shunday javob beradi. 12-chi sura 2-chi oyat. Biz uni arabiy Qur'on etib nozil qildik. Shoyati aql ishlatsangiz. Boshqacha qilib aytganda biz arab tilida nozil qildik. Arab xalqi tushunishi uchun deb tarjima qilsa bo'ladi. Arab xalqi bundan juda ham mamnun, chunki shu paytgacha hech qanday muqaddas kitob arab tilida bo'lmagan. Endi oxirgi muqaddas kitob, oxirgi payg'ambar arablar ichidan chiqyapti. Va bu muqaddas kitobning arab tilida yozilishining maqsadi arab xalqi tushunishi uchun. Buning oqibatida asta-sekinlik bilan arab tilida yozilgan Qur'oni Karimni boshqa tillarga tarjima qilib bo'lmaydi degan qaror bor. Chunki agar biz Qur'oni Karimni boshqa tillarga tarjima qiladigan bo'lsak, bu asl Qur'oni Karim bo'lmaydi. Shuning uchun ham ingliz tilidagi Qur'oni Karim bu asl Qur'oni Karim emas. Shuning uchun bu yerda ta'kidlab o'tmoqchi bo'lgan narsam Qur'oni Karimning boshqa tillarga tarjimasi yo'q. Faqatgina Qur'oni Karimning boshqa tillarga izohi bor. Abdulla Yusuf Ali Qur'oni Karimni mana tarjima qilgan, lekin bu tarjima emas, bu izoh. Agar Qur'oni Karimni boshqa tilga tarjima qilsangiz, tarjimasi asl Qur'oni Karim emas. Haqiqiy Qur'oni Karim faqatgina arab tilida bo'ladi. Shuning uchun ham islomning orqasidan arab tili butun dunyo bo'yicha kezib yuribdi. Amerikaning Baltimore shtatida men bir masjidda bo'ldim va namoz vaqti tugagandan keyin ko'chadan bir yoshi ulug' kishi kirib keldi va u imomni oldiga kelib sekin unga aytyapti: men musulmon bo'lishni xohlayman deb. Va butun masjid Xudoga shukur deb aytdi va imom o'sha yosh ulug' kishiga aytdi: agar sen musulmon bo'lishni xohlasang, meni orqamdan mana shu Qur'ondagi oyatlarni qaytargin dedi. La ilohi illalloh Muhammadul Rasululloh. Va o'sha yosh ulug' kishi qaytardi: La ilohi illalloh Muhammadul Rasululloh.
Ve imam unga qarab, "Ana endi siz musulmon bo'ldingiz. Haqiqiy musulmon bo'ldingiz." dedi. Chunki siz ongli ravishda bizning e'tiqodimizni tan oldingiz. To'g'ri, hozir men bu so'zlarni qaytardim, lekin buni ongli ravishda emas va uni men chin yurakdan qaytarmaganim uchun bu menga taalluqli emas. Agar siz buni ongli ravishda chin yurakdan qaytarsangiz, unda siz o'sha vaqtdan boshlab musulmon bo'lasiz. Bundan tashqari, Alloh o'zining irodasini arab tilida nozil qildi butun xalqlar uchun va har bir musulmon kuniga 5 martalab arab tilida xudoga namoz o'qib ibodat qilishi shart. Keyin imom mana shu yoshi ulug' kishiga aytdi, "Endi siz namozni o'rganishingiz kerak," dedi. O'sha masjid qoshida maktab bor edi. U yerda butun kimki musulmonlikni qabul qilsa, arab tilini o'rganardi, namozni o'rganardi. Now, when my father and mother went to work among the Zanaki people of Tanzania. Men ota-onam Zanaki xalqiga xushxabar tarqatish uchun borganida, bu 1939-yil Tanzaniya shahriga borganida birinchi Zanakiyaliklar tavba qilib, somasini yuraklariga qabul qilib, iymonli bo'lishganligida shunda meni otam ularga qarata shunday degan: "Xudoga shukr, sizlar endi masihiy bo'ldinglar. Qaranglar, yangi ahd grek tilida yozilgan, endi hammalaring endi grek tilini o'rganasizlar. Xavotir olmanglar, bizlar sizga grek tilini o'rgatadigan maktab bor, o'sha yerga borib grek tilini o'rganasizlar," deb aytmadi. Men otam bunday gaplarni gapirmadi. Aksincha, yangi ahdni, Injil sharifni u Zanaki xalqining tiliga tarjima qildi. To'g'ri, ular u yerda maktab ochdi, lekin bu maktabda grek tilini o'rganish maktabi emas, chunki Zanaki xalqi juda ham ilmsiz edi. Ular o'qishni, yozishni bilmas edi. Shuning uchun ularning savodini oshirish uchun maktab ochdi. Shunday qilib, birinchi Zanaki xalqi o'qigan kitob matta bayon etgan xushxabar. Ko'ryapsizlarmi bu yerdagi farqni? Xudo inson qiyofasida gavdalandi. Shu bilan birgalikda Xudo bizni tilimizda, biz tushunadigan tilda gapirishni boshladi. Xudo o'zining haqiqatlarini bizni yuraklarimizgacha yetkazishni xohlaydi. Shuning uchun bizning ona tilimizda gapiradi u. Ikkinchi tarafdan esa musulmonlar tushunchasi bo'yicha bu tanzil, ya'ni yuqoridan kelgan vahiy bu arab tilida. Shuning uchun ham butun dunyo bo'yicha islom bilan birgalikda arab tili ham tarqalib ketmoqda. Yuqorida aytib o'tgan masjidda bo'lgani kabi, o'sha yoshi ulug' otaxon endi arab tilini o'rganishi shart, agar u musulmon bo'lib qolaman desa. Qayerga Xudoning xizmatkorlari kelsa, o'sha joyda muqaddas kitob Injil sharif o'sha xalqning tiliga tarjima qilinadi. Mana shu yuqoridan tushgan ochiqlik endi o'sha xalqning tiliga, ona tiliga tarjima qilinadi va o'sha madaniyatga singadi va shu bilan birgalikda Xudoning Injili, xushxabari o'sha tilga o'raladi va boshqalarga yetkaziladi. Shunday qilib, butun xalqlarga da'vatning xushxabari yetib boradi. Shuning uchun bugungi kunga kelib, har xil masihiylarni uchratsak bo'ladi. Chunki sababi Xudoning xushxabari boshqa madaniyatni o'zgartirmasdan o'sha madaniyatga kirib boradi va bu bizga juda ham yoqadi, chunki biz Xudo insonlar o'rtasida gavdalanganligini tan olamiz. Chunki Xudovand bizning tilimizda, bizning ona tilimizda, bizning madaniyatimizda bizga murojaat qiladi. Injil sharifda yozilgan o'sha 50-chi kunda havoriylar faoliyati kitobining 2-chi bobida bu haqiqatlar yozilgan va o'sha joyda havoriylar 13 ta tilda Xudoning xushxabarini aytgan. Bu masihiy dinining asl ma'nosi. Soning jamoati butun dunyo bo'yicha tez tarqalyapti. Keyingi bo'lim Qur'oni Karimning tuzilishi. Qur'oni Karim suralarning uzunligi bo'yicha tuzilgan. Suralar uzundan kaltasiga qarab taxlab chiqilgan. Albatta, bu yerda Fotiha surasi bu tartibga qo'shilmagan. Bu sura bilan bir kunda musulmonlar 17 marta ibodat qilishadi.
Va Fotiha surasi Qur'oni Karimning birinchi surasi hisoblanadi va Qur'oni Karim Fotiha surasi bilan boshlanadi. Bu yerda voqealar ketma-ketligi yo'q. Albatta, agar musulmonlar uchun voqealar ketma-ketligi muhim bo'lganda, ular buni voqea ketma-ketligini taxlab chiqqan bo'lar edi. Lekin musulmonlar uchun voqea ketma-ketligi muhim emas. Yuqorida aytib o'tgandek, Qur'oni Karim bu yuqoridan osmondan tushgan va u har qanday ketma-ketlik voqea ketma-ketligidan yoki tarixdan yuqori turadi. Biz Qur'on Karimning amrlariga, shu bilan birgalikda uning nasihatlariga quloq solishimiz kerak, lekin Qur'on Karim bizning tariximizdan yuqori. Yuqorida aytib o'tgandek, Qur'on Karim o'zidan oldingi bo'lgan hamma muqaddas kitoblarni tushuntiradi, shu bilan birgalikda u oxirgi muqaddas kitob hisoblanadi. Afsuski, musulmonlar orasida Qur'on Karimdan oldin bo'lgan muqaddas kitoblarni o'qish ko'p amal qilinmaydi. Hattoki islom universitetlarida ham muqaddas kitob, Injil, Tavrotlarni kerakligicha o'qilmaydi. Albatta, ko'pgina institutlarda Injil sharifni tanqid qilish darsliklari bor. Lekin Injil sharifni Qur'oni Karimdan bo'lgan oldingi qo'lyozmadek o'qish musulmonlar ichida keng tarqalmagan. Nima uchun? Chunki Qur'oni Karimda kerakli bo'lgan hamma narsalar yozilgan va o'zidan oldingi bo'lgan hamma muqaddas kitoblardagi muhim narsalar Qur'oni Karimda bayon etilgan. After Muhammad's death, very quickly the Muslim community got to work at organizing the Quran. Shunday qilib 652 yili Muhammad alayhissalomning vafotidan keyin Xalif Usmon boshchiligida Qur'oni Karim yig'ilib, o'sha zamonaviy ko'rinishga ega bo'lgan va shu paytgacha bo'lgan Qur'oni Karimlar yo'q qilinadi, faqat bir nusxadagi haqiqiy Qur'oni Karim qoladi va bu Qur'oni Karim hozirgi kungacha bizgacha yetib kelgan. Muslims have a great concern for history, but this is not the Quran. Musulmonlar haqiqatdan ham har xil hikoyalarga juda ham qiziqadi, lekin Qur'oni Karimda hech qanday hikoyalar yo'q. Shunday qilib, ikkita nufuzli manba foyda bo'lyapti bu yerda. Hadis va Qur'oni Karim. Qur'oni Karim bu yuqoridan tushgan vahiy, hadis esa bu voqealar, hikoyalar. Yuqorida aytib o'tgandek, musulmon birodarlarimiz Matto bayon etgan xushxabarni o'qisa, ular tushunmaydi. Sababi nimada? Matto bayon etgan xushxabarda ham nasihatlar yozilgan. Shu bilan birgalikda u yerda hikoya ham bor. Shu bilan birgalikda muqaddas kitob, Injil sharif va boshqa muqaddas kitoblar musulmonlar uchun juda qiziq. Sababi bu yerlarda hikoyalar bor. Yodingizda bo'lsa, men aytgandim, biz Somaliyada yashaganimizda mehmonxonamizda bolalar uchun muqaddas kitob bor edi. Musulmonlar bizning uyimizga mehmonga kelganlarda hamisha muqaddas kitobni varaqlab o'qir edi. Nimaga? Chunki ular uchun hikoyalar juda ham qiziq. Meni bir do'stim yaqin sharqda xizmat qiladi va u Emiratda har yili katta kitob yarmarkasini o'tkazadi va o'sha yarmarkada ular muqaddas kitoblarni sotadi. Arab davlatida yashagan musulmonlar muqaddas kitoblarni sotib olishadi. Bir kuni uning oldiga musulmon ayoli, hijob kiygan musulmon ayoli keldi. Uni oldida 7 farzandi bor edi va men do'stim sotib turgan xontaxta yoniga kelib, sizda bolalar uchun muqaddas kitob bormi deb so'radi. Va men do'stim aytdiki, kechirasiz, afsuski hozir yo'q dedi. Bu ayol aytdi, u juda ham afsus deb va o'zini 7 bolasini yetaklab ketdi. Va mana shu do'stim shu vaqtni o'zidayoq bolalar uchun muqaddas kitob tayyorlashni o'yladi va u 360 ta hikoyalarni, ya'ni Injil muqaddas kitobdagi hikoyalarni bitta kitobga joylashtirdi, albatta rasmlar bilan. Albatta, bunda butun dunyodagi eng kuchli tarjimonlar ishtirok etdi. Hozirgi kunga kelib 10 minglab bu kitoblar butun dunyo bo'ylab tarqalib ketgan. Buni nafaqat musulmonlar, masihiylar ham juda ham katta qiziqish bilan sotib olishadi. Hozir arab uylarining ko'plarida mana shu kitob turibdi. Saddam Hussein Iroq davlatini boshqarib turganda Iroqdagi kitob yarmarkasiga va Saddam Husseynga tegishli bo'lgan ko'p bolalar
gelip mana shu muqaddas kitoblarni sotib oldi va men o'shanda juda ham ibodat qildim Saddam Husaynga mana shu muqaddas kitob yetib borishi va tavba qilishi uchun men nima demoqchiman hatto ki Saddam Husaynda ham mana shu muqaddas kitob bor nimaga bu kitobni bunchalik qiziqish bilan sotib olishadi chunki bu kitobda hikoyalar bor Qur'oni Karimda hikoyalar yo'q lekin albatta hikoyalarga qandaydir bir yo'nalish bor lekin hikoyalarning o'zi yo'q lekin muqaddas kitob İncil-i Şerif ve Mukaddes kitabının 70% hikayelerden ibaret. Şu bilen bir gerekte kop Müslümanlar için juda ham tushunish qiyin. Qanday qilib hikoya muqaddas Xudoning sözü bo'la oladi. Yuqorida aytib o'tgandek bizda İncil'ni o'rganish darsi bor edi. Unda ham juda ham ko'p hikoyalar bor edi. Ve bu darslarda ham har xil hikoyalar qo'shilgan. Biz masihiylar Xudo tarix orqali bizga ochilishini tan olamiz. Xuddi Odam ota va momo havo bilan Xudovand qanday Eden bog'ida uchrashgan bo'lsa, xuddi shunday Muso alayhissalom bilan Xudovand yuzma-yuz uchrashdi, yonib turgan buta orqali Yordan daryosi bo'yida Joshua bilan uchrashdi, ma'batda Isaiya payg'ambar bilan uchrashdi, Muso Masih o'zini shogirdlari bilan yuzma-yuz uchrashdi. Qayta tirilgandan keyin bundan ko'p yillar oldin Iso Masih men bilan yuzma-yuz uchrashdi va men bugun masihiyman. Xudo Iso Masih orqali biz bilan yuzma-yuz uchrashadi va muqaddas kalom Injil sharif aytishicha Xudovand biz bilan hayotda tarixda ishtirok etadi. Muqaddas kitob Xudo qanchalik va qanday tarixda ishtirok etishini bizlarga namoyon qiladi. Nuh davrida Xudovand katta to'fon orqali ishladi. Muso davrida Isroil xalqini, Yahudi xalqini Misrning qulligidan qutqardi. Sinoy tog'ida kuch qudratini ko'rsatdi. Yerixon devorlarini sindirdi va eng buyuk Xudoning ko'rinishi bu Iso Masih orqali. Bugun Iso Masih orqali Xudovand o'zining jamoatini quryapti va uni rivojlantiryapti. Xudo biz bilan yuzma-yuz uchrashadi. Xudo bizning insoniyat tarixida ishtirok etadi. Mana shu İncil'in en muhim mavzusu. Çünkü içinden birinci orunda muqaddas kitob bu tarixiy kitob. Chunki Xudovand tarix orqali o'zini namoyon qiladi. 1,5 ming yil davomida muqaddas kitob yozilgan. Yillar o'tishi bilan, asrlar o'tishi bilan muqaddas kitob yozilib borgan. Tarix davomida ko'p payg'ambarlarni Xudo ruhlantirgan. Xudo harakatini, tarixdagi harakatining asl ma'nosini yozishni aytdi ularga. Va shu orqali biz Xudoning ruhlangan muqaddas kitoblarini o'qiymiz. Xudoning ochiqligi gavdalanish orqali bizga ko'rinadi. Xudoning ochiqligi bizning madaniyatimiz orqali ko'rinadi. Havori Petrus o'zining yo'nalishi bo'yicha yozadi. Xuddi shunday Havori Pavlus esa o'zining yo'nalishi bo'yicha yozadi. Ya'ni Xudovand bizning madaniyatimiz orqali, bizning tariximiz orqali namoyon bo'ladi. Yodimda Londondagi markaziy masjidda bo'lganimda hozir aytgan gaplarimni o'sha joyda qaytardim. Xudoning vahiysi, Xudoning ochiqliklari biz masihiylarga tarix orqali, voqealar orqali namoyon bo'ladi. Xudovand o'zining harakatini, ishini bajaradi va biz esa unga javob beramiz. O'sha paytda meni raqibim baland ovoz bilan aytdi: "Ko'rdilaringmi? David Shenk muqaddas kitob Injil o'zgartirilganligini tan oldi" dedi. Chunki hozir David Shenk aytdi, Petrus, Havoriy Petrus o'zining yo'nalishi bo'yicha bilan yozgan. Xuddi shunday Havoriy Pavlus esa o'zining yo'nalishi bilan yozgan. Boshqacha qilib aytganda, ular insoniy o'zining insoniy taraflarini bilan yozgan. Xudo bilan emas, Xudoning vahiysiga Pavlus va Petrusning shaxslari ta'sir qilgan. Shuning uchun ham Injil sharif o'zgartirilgan. Xudoga shukrki, lekin Qur'oni Karimda bunday narsa yo'q. Qur'oni Karimda hech qanday Muhammad alayhissalomning shaxsiy narsalari qo'shilmagan. Farishta Jabroil va Muhammad alayhissalom ular faqatgina bir idish sifatida Xudoning in'omini, Xudoning kalomini insoniyatga yetkazgan. Va mana shu muqaddas Qur'oni Karimni hech qanday o'zgartirmagan. And that's why men aytdim, rostdanmi? Nohotki shunday deb. Mana shuning uchun ham Qur'oni Karim boshqa tillarga tarjima qilinganda Qur'oni Karim bo'lmaydi. Faqatgina u Qur'oni Karimning izohi bo'ladi. Injil xushxabar boshqa madaniyatga singib namoyon bo'ladi. Biz Injil sharifni boshqa tillarga tarjima qilamiz. Xudo boshqa xalqlarga ham
o'zining xushxabarini yetkazish uchun. Bugungi kelib 3000 dan ortiq tilga Injil Sharif tarjima qilingan. Son ummatining va jamoatning tarqalishining birinchi sababi, chunki insoniyat, har bir millat, xalq o'z ona tilida Injil Sharifni o'qiy oladi. 1973 yil Afrikada birinchi bo'lib musulmonlardan masihiylarning soni oshib ketdi. Bugungi kunga kelib Afrikada masihiylar musulmonlardan 50 million ko'p. Nima uchun insonlar Isoga intiladi? Nima uchun insonlar Iso Masihni qabul qilyapti? Chunki asosiy xalq muqaddas kitobni ona tilida o'qiy oladi. Arab tilini yoki grek tilini o'qish, o'rganish, yodlash kerak emas. Sen agar masihiy bo'lsang, boshqa bir odatni o'rganish kerak emas. Sen ona tilingda Iso Masihni qabul qila olasan. Lamansona, büyük bir ilohiyatchi, Yelski universitetda u dars berardi. O'zi u Gambiyadan, ya'ni G'arbiy Afrikadan. Qachonlardir u musulmon ilohiyatchisi bo'lgan, keyinchalik u masihiy dinini qabul qilgan. O'sha olim aytishi bo'yicha Afrikadagi musulmonlar shunday deyishar ekan. Islomni Afrikaning madaniyatidan tozalashimiz kerak deb aytar ekan. Lekin soning ummati esa biz mana shu madaniyatga singishimiz kerak. Mana shu madaniyatni qabul qilishimiz kerak deb aytadi. Mahalliy madaniyatni yaxshi tushunib, o'sha mahalliy madaniyat Injilni singdirishimiz kerak deydi. Sabab nima? Agar Injil Sharif bu madaniyatga singsa, unda bu madaniyatni Xudo marhamatlaydi, bu xalqni Xudo barakalaydi. Masihiy dini insonlarni o'z mahalliy madaniyatidan chiqarmasligi kerak va chiqarishga harakat ham qilmaydi. Islom esa insoniyatni o'zining mahalliy madaniyatidan, ona madaniyatidan chiqaradi. Buni shariat va boshqa narsalar orqali qiladi. Mana shu yuqorida aytgan fikrni siz Kalomning tarjimasi degan kitobda o'qishingiz mumkin. Bu kitobda Afrika madaniyatida Qur'oni Karim va Injil Sharifning ta'siri va munosabati haqida yozilgan. Ko'p musulmonlar masihiylarni muqaddas kitobi Injil o'zgartirilgan deb ta'kidlashadi. Ular bunday o'ylashining bir necha sababi bor. Birinchidan, muqaddas kitob bu tarixiy kitob. Ikkinchidan, Injil Sharifning juda ham ko'p tarjimalari bor va tarjimalar ham Injil hisoblanadi. Men Somaliyada yashaganimda, hamisha meni stolimda grek tilidagi Injil Sharif shu bilan birgalikda Yahudi tilidagi Tavrat bor edi. Men musulmonlarga kelganlarida mana shu muqaddas kitoblarni ko'rsatar edim. Shu bilan birgalikda ularga mana biz asl grek va Yahudi tilidagi qo'l yozmalarga ham egaligimizni ko'rsatar edim. Uchinchisi esa bu Qur'on va muqaddas kalom o'rtasidagi qarama-qarshiliklar. Men Nairobida dars berganimda dinshunoslikdan men Katrega bilan birgalikda bu darslarni olib borar edim. Yodimda bir kuni bir talaba Katregoga savol berdi. Hurmatli Katrego, siz haqiqatdan ham Injil, Tavrat va Zaburni Xudodan berilgan muqaddas kitob deb tan olasizmi deb so'radi. Doktor Katrega, albatta, men bu kitoblarni muqaddas kitob va Xudodan berilgan vahiy deb tan olaman deb javob berdi. Chunki men musulmonman va hamma musulmonlar shunday deb bilishadi. Qanday qilib Qur'oni Karim bilan Injil Sharif o'rtasidagi qarama-qarshilik bo'lsa ham, qanday qilib ularni siz ruhiy kitoblar va muqaddas kitoblar deb tan olasiz dedi. Masalan, Qur'oni Karim bo'yicha Iso Masih hojda o'lim topmagan. Lekin Injil Sharif bo'yicha Iso Masih hojda o'lim topgan, shu bilan birgalikda butun Injil ta'limoti hoj atrofiga qurilgan. O'shanda doktor Katrega shunday javob berdi. Chunki Injil Sharif o'zgartirilgan deb. Men o'shanda doktor Katregadan so'radim, nima uchun siz bunday deb o'ylaysiz deb. O'shanda u javob berdi. Chunki Qur'oni Karimda shunday yozilgan dedi. O'shanda men so'radim, rostdanmi? Qani qayerda Qur'oni Karimda Injil o'zgartirilgan degan so'z bor dedim. Va u aytdi, darsdan keyin men sizga ko'rsataman dedi. Va darsdan keyin birgalikda biz uning xonasiga bordik va u menga o'sha Qur'oni Karimdagi oyatni menga ko'rsatdi. Qur'oni Karimda shunday bir oyat bor. Masihiylar o'zining tillari bilan muqaddas kalomni o'zgartiradilar deb yozilgan. Bu 3-chi sura 78-chi oyat. Va men doktor Katrigaga javob berib, demak, masihiylar o'z tillari bilan kalomni o'zgartiradi. Albatta, siz bu yerda to'g'risiz. Gohida masihiylar o'z tillari bilan muqaddas kalomni noto'g'ri aytishlari mumkin. Lekin Qur'onda hech joyda biz muqaddas
kalamdı matnını özgartirganimiz yozilmagan. Ko'p musulmonlar Injil sharif o'zgartirilgan deyishadi va bu Qur'onda yozilgan deb ta'kidlashadi. Aslini olganda men Qur'oni Karimni o'qiyman va u yerda hech qachon men Qur'oni Karim Injil sharif o'zgartirilgan degan matnni topmayman. Va Qur'oni Karimda shunday ko'p oyatlar borki, u yerda Xudo muqaddas kalomni o'zgartirishga yo'l qo'ymaydi degan oyatlar bor. Ko'p yillar oldin biz Filadelfiya masjidida bo'lganimizda mana shu mavzu haqida gap ochildi. Men suhbatlashim turkiyalik doktor darajasidagi imom edi va u menga qanchalik Injil sharif o'zgartirilgani haqida gap ochdi va men unga aytdim, nimaga siz Qur'oni Karimda yozilgan deb aytyapsiz, qani menga ko'rsatingchi dedim. U juda ham shunday bir harakatli yigit edi va u qo'lni osmonga ko'tarib, hamma joyda yozilgan, juda ham ko'p joyda yozilgan deb aytardi. Shunda men unga aytdim, mayli, hech bo'lmasa menga bitta oyat va bitta surani ayting dedim. Bu imom hamma joyda yozilgan, Qur'onda yozilgan dedi, lekin hech bir oyatni keltira olmadi. Shunda men unga aytdim, keling, haqiqatni qidiramiz. Keling birgalikda Qur'oni Karimni qarab chiqamiz dedim. Men unga aytdim, men Qur'oni Karimni ko'p marta o'qib chiqqanman va diqqat bilan o'qiganman va Qur'oni Karimda hech joyda Injil sharif yoki muqaddas kalom o'zgartirilgan degan oyatni topmadim dedim. Qur'oni Karimda ikkita joy bor. Birinchisida masihiylar o'zining so'zlari bilan, tillari bilan kalomni o'zgartiradi degan oyat bor. To'g'ri, gohida ko'p masihiylar Injil sharifni o'z tillari bilan o'zgartiradi, lekin hech bir masihiy muqaddas kalomdagi matnni o'zgartirmaydi. Yana Qur'on Karimning boshqa bir joyida shunday yozilgan. Shunday odamlar borki, ular noto'g'ri Xudoni so'zlarini yozadi degan. Albatta, biz ham bunga qarshimiz, masihiylar ham bunga qarshi. Bunday qilish yaxshi emas. Masihiylar muqaddas kalomining Injil sharifning oxirgi kitobi oxirgi oyatida shunday deb yozilgan. Bu kitobga bitta oyat ham bitta so'z ham qo'shish, bitta so'z ham olib tashlash mumkin emas deb. Shuning uchun masihiylar ham shunday o'ylashadi. Masihiylar bunga juda ham jiddiy yondashishadi. Xulosa qilib shuni aytish mumkinki, Qur'oni Karim ham Muhammad alayhissalom ham o'zidan oldingi, ya'ni Qur'oni Karimdan oldin bo'lgan muqaddas kitob Injil sharif, Tavrot va boshqa muqaddas kitoblar o'zgartirilgan deb aytmagan. Biz musulmon birodarlarimiz bilan gaplashganimizda mana shu haqiqatni ularga yetkazishimiz kerak. How do we respond to this charge that the Bible is corrupted? And believe me, we find it everywhere. Musulmon birodarlarimiz bizga Injil sharif o'zgartirilgan deb ayib qo'yishganligida biz qanday qilib ularga javob berishimiz kerak? Ahmad Didat. Ahmad Didat bu islom olimi. Ahmad Didat, he was a South African. He is not living anymore. But he has written a lot of books. O'zi Afrikada tug'ilgan, u muqaddas kitob Injil o'zgartirilgani haqida juda ham ko'p kitoblar yozgan va bu kitoblar butun dunyoga tarqalib ketgan. Men 40 yildan beri musulmonlar bilan birgalikda xizmat qilaman, ishlayman va oxirgi paytga kelib bizni muqaddas kitobimiz Injil sharif o'zgartirilgan degan so'zlar juda ham ko'p tarqalib ketmoqda. Men o'ylayman, bunda Ahmad Didatning hissasi katta. Biz masihiylar qanday javob berishimiz kerak? Birinchi javob, masihiylar va musulmonlarning Xudoning so'zi, Xudoning kalomi haqidagi tushunchalari bir-biridan juda ham farq qiladi. Masihiylar tushunchasi bo'yicha Xudo o'zini tarix orqali va voqealar orqali namoyon qiladi va muqaddas kitob biz uchun Xudoning ishlari haqida guvohlik beradigan qo'lyozma. Va 5000 dan ortiq Injil sharifning eski qo'lyozmalari hozirgi kungacha saqlanib qolgan. Shunga asoslanib olimlar Injil sharif asl nusxasi bilan bir xilligini tan olishadi. Agar eski ahddagi, ya'ni Tavrot va boshqa muqaddas kitoblarga kelib to'xtaladigan bo'lsak, O'lik dengizdan topilgan qo'lyozmalar bunga yaxshi guvoh bo'la oladi. Va o'sha qo'lyozmalar Iso Masih tug'ilishidan oldingi qo'lyozmalar bilan bir xil, hattoki ularning nuqta virgullarigacha ham bir-biriga mos keladi. Shuning uchun ham masihiylar ulardagi bor mana shu muqaddas kalomning o'zgartirilmaganligiga ishonishadi. Xudo o'zining kalomini o'zgartirmasdan saqlashga qodir. Qur'oni Karim 6-chi sura 34-chi oyatda shunday yozilgan. Hech kim Xudoning so'zini o'zgartira olmaydi. Xuddi shunday muqaddas kalom Zaburda shunday yozilgan. Kaloming ey egam to abaddir. U somonlarda mustahkam turadi. Shuning uchun musulmon do'stlarimga aytaman, nahotki Xudo o'zining so'zini himoya qila olmasa deyman. Albatta, Xudo o'zining kalomini himoya qiladi. Hattoki Muhammad alayhissalom
muqaddas kitob Injili Sharif va boshqa muqaddas kitoblar ishonishga arziydigan kitobligini tan olgan. Qachon bu muqaddas kitoblar o'zgartirilgan? Qachon? Muhammad alayhissalomdan oldinmi? Yo'q, chunki Muhammad alayhissalom uni o'zgartirilgan deb aytmagan. Muhammad alayhissalomdan keyinmi? Yo'q, bu ham ilojsiz, chunki Muhammad alayhissalomdan keyin ham bu muqaddas kitoblar bir necha tillarda mavjud va ular bugungi kungacha yetib kelgan. Endi Qur'oni Karimdagi Injil, Tavrot va Zabur haqidagi bir ikkita guvohliklarni, oyatlarni o'qiymiz. Men o'ylaymanki, bularni hammasini hozir o'qib o'tish uchun vaqt yo'q, lekin Qur'on Karimda ham, hadislarda ham muqaddas kalomning haq ekanligi haqida ko'p oyatlar bor. Siz bizning mana bu kitobimiz orqali bu oyatlarni o'qib olishingiz mumkin. Mana shu oyatlar mana shu kitobda yozilgan. Mana shu kitobda bir bo'lim Qur'oni Karim va muqaddas Injil Sharifga bag'ishlangan. Siz bemalol o'qib olishingiz mumkin. Bilasizlarmi, men shunda aytmoqchiman. Qur'oni Karim, muqaddas Injil Sharif va muqaddas kitoblarga juda ham hurmat bilan yondashadi. Lekin bizning guvohligimiz Qur'oni Karimga asoslanmagan, balki Injil Sharifga asoslangan. Muqaddas kalomda yozilishicha, hech qachon Xudo o'z kalomini o'zgartirishga yo'l qo'ymaydi va masihiylar bu guvohlikka juda ham jiddiy e'tibor qilishadi. Ko'p yillar Isoning ummati, Isoning jamoati muqaddas kalomni asrab qolish uchun hattoki o'z hayotlarini ham qurbon qilishgan. Hattoki sizning ota-onalaringiz ichida muqaddas Injilni saqlab qolish uchun o'z hayotlarini qurbon qilganlar bor. Biz hech qachon musulmonlarga sizlarning Qur'oni Karimlaring o'zgartirilgan deb aytmaymiz. Biz ishonamizki, Qur'oni Karim Muhammad alayhissalom nima deb aytgan bo'lsa, o'sha narsalar yozilgan va biz ham musulmonlardan bizning muqaddas kitobimizga shunday munosabatda bo'lishlarini so'raymiz. Iltimos, muqaddas kalom Injil Sharifni hurmat qiling va buni o'zgartirilgan deb aytmang. Darsimiz oxirida sizlarga shuni aytmoqchiman. Bu haqda men hattoki kitob yozganman. Hamisha bironta savol, musulmonlar va masihiylar o'rtasida biror jiddiy savol bo'lsa, men albatta shu mavzuga kitob yozaman. Yodingizda bo'lsa, mendan musulmonlar uchun kitob yaratishni meni iltimos qilishgandi va men ular uchun bir darslik yaratdim. Bu tushunib, biz Nairobida xizmat qilganimizda hamisha musulmonlar Injil Sharif o'zgartirilgan deb ko'p marta aytishardi. Shuning uchun Injil Sharif o'zgartirilmagani va muqaddas kalom o'zgartirilmaganligi haqida men bir kitob yozib chiqqanman. Bu kitobning nomi Xudoning muqaddas kitobi deb ataladi. Bu kitobda men nimaga muqaddas kalom, Injil Sharif va boshqa muqaddas kitoblar o'zgartirilmagani va nimaga biz ishonishimiz haqida yozaman. Bu yerda albatta rasmlar bilan isbot keltirilgan hammasi. Mana bu Qumron g'ori, ya'ni o'sha O'lik dengizini oldida topilgan qo'lyozmalar topilgan joy va bu kitobni men musulmon birodarlarimga katta xursandchilik bilan tarqataman. Va bu biz nima uchun e'tiqodimiz, iymonimiz Injil Sharifga asoslanganligi va muqaddas kalom o'zgartirilmaganligi haqidagi bir isbot beruvchi kitob. Biz muqaddas kalom Injilga ishonamiz. Ilm olish manbai bo'lgan video seminari TVSga qilgan qurbonliklaringiz bu masihiy ta'limga donishmandlarcha qo'shgan hissangizdir. Bizni loyihamizni ibodat va moddiy qo'llab-quvvatlang. Bizning manbalar quyidagi saytda www.tvseminariya.com. Kimda savol bo'lsa, marhamat berishlaringiz mumkin. Okay, sure. Qorda aytgan Qur'ondagi oyatlarni ayta olasizmi? Tushunarliroq bo'lishi uchun. Aslini olganda bu mening darsimning rejasiga kiritilgan. Masalan, Al-Imron surasi sizga ey Muhammad o'zidan avval tushgan kitoblarni tasdiqlovchi bo'lgan bu kitobni haq bilan nozil qildi. Ilgari odamlarni haq yo'lga hidoyat qilish uchun Tavrot va Injilni tushirgan edi. Bu 3-chi sura va 3-chi oyatida yozilgan. Xudo masihiylarga o'zining muqaddas kitobini himoya qilishni topshirgan va masihiylar bunga juda ham jiddiy yondashishadi. Va men musulmon birodarlarimga aytaman, bu muqaddas kitob uchun meni ota-onalarim hayotini berishgan. Maida means that the table. Each of these are names. Qur'oni Karimning 5-chi surasi Maida. Bu Qur'ondagi suralarning nomi. Ali Imron. Bu 3-chi sura. Maida bu 5-chi sura. Maida 5-chi sura.
68. ayet. O people of the book, you have no ground to stand upon unless you stand fast by the law. Tavratga, İncilga va sizlarga Parvardigoringiz tomonidan nozir qilingan barcha narsalarga amal qilmaguningizcha hech qanday dinda emassizlar. Keyingi sura 5:71 oyat. Undan keyingi sura Baqara surasida yozilgan bo'lib, Baqara surasi 53-oyat. Sizlar haq yo'lni topishingiz uchun Musoga kitob va Tavratni berganimizni eslang. Demak, Musoga berilgan kitob bu taqvodorlar uchun bu nur va eslatmadir. Keling, yana bitta joyni qaraymiz. Anbiyo surasi 21-sura 48-oyat. Another reference. It is also guidance, light and mercy to you. Dar haqiqat biz Musa va Qorunga haq bilan botinni ajratuvchi ziyo va taqvodor kishilar uchun eslatma bo'lgan Tavratni ato etdik. Bu Allohning kitobidir. Maida 47. No change can there be in the words of God. Allohning so'zlari, oyatlari o'zgartirilmas. Mana shu mazkur ne'matlarga erishish ulug' baxtdir. Qanday qilib Xudoning so'zini o'zgartirish mumkin? Yo'q, buning iloji yo'q. Chunki Xudoning so'zlari, oyatlari o'zgartirilmas. Xudo bunga yo'l qo'ymaydi chunki. Yana boshqa joyda Injil va Tavrat haqida shunday yozilgan va unga hidoyat va nurni o'z ichiga olgan, o'zidan oldingi Tavratni tasdiqlovchi va taqvodorlar uchun hidoyat va nasihat bo'lgan Injilni berdik. Hamda ularning hammasi Tavrat va Injilning haq ekanligini yana bir bor isbotlaydi. Keyingi sura 13-sura 94-oyat. Ey Muhammad, agar biz sizga nozil etgan narsadan shubhada bo'lsangiz, u holda o'zingizdan avvalgi kitob, ya'ni Tavrat yoki Injilni o'qiydigan kishilardan so'rang. Bu Yunus surasi, agar sen tushunmasang, ahli kitobdan va Injil va Tavratni o'qiydiganlardan so'ragin degan oyat menga juda ham yoqadi. Keyingi oyat Xudoning so'zini o'zgartirib bo'lmaslik haqida. Ma'lumki, sizdan avvalgi payg'ambarlar ham yolg'onchi qilinganlar. Bas, to ularga bizning yordamimiz kelgunicha yolg'onchi qilinganlar va ozorlanganlarga sabr qilinglar. Allohning degan so'zlarini o'zgartira oluvchi biron kimsa yo'qdir. Alloh demak o'zining payg'ambarlarini himoya qiladi, shu bilan birgalikda o'zining so'zini himoya qiladi. Shu bilan birgalikda ahli kitobga ham nasihatlar bor. Ahli kitob deganda masihiylar va yahudiylar tushuniladi. Qur'oni Karim 3-sura 187-oyat. Eslang, ey Muhammad, Alloh kitob berilgan kimsalardan. Albatta, u kitobni odamlarga ochiq bayon qilursizlar va yashirmaysizlar deb ahd paymon olgan edi. Demak, ahli kitob o'zlarining muqaddas kitoblarini boshqalarga bayon etishlari shart. Ko'pincha masihiylar o'zining musulmon birodarlari bilan suhbatlarida mana shu oyatga to'xtaladi. Qaranglar, Qur'oni Karim bizni o'z kitobimizni va o'zimizning iymonimizni boshqalarga xushxabar qilib aytishimiz kerakligini pand nasihat qilyapti. Misr davlatida masihiylar ko'p yillik so'rashlardan keyin katta e'lon taxtasiga muqaddas Injilni sotib olish mumkinligi haqidagi e'lonni yopishtirdilar. Kair Aleksandriyaga ketadigan katta yo'lning baland shit e'lon taxtasiga Injilni va muqaddas kitoblarni sotib olish mumkinligi haqidagi e'lon yopishtirilgan. Shunday qilib, ular o'zining muqaddas kitoblarini reklama qilishadi. Albatta, gohida bunday urinishlar orqali masihiylar uchun eshiklar ochiladi. Albatta, musulmonlarga eslatish kerak. Qur'oni Karim bizga o'z iymonlarimizni va muqaddas kitobimizni yashirmasligimizni pand nasihat qilayotganini. Keyingi oyat, 3-sura 78-oyat. Ulardan yana bir guruhi borki, sizlar kitobdan bo'lmagan narsani kitobdan deb o'ylashingiz uchun Tavrot kitobini tillarini burab o'qiydilar va Allohning huzuridan kelmagan so'zlarni Allohning huzuridan kelgan deydilar. Ular bilib turib Alloh haqida yolg'on so'zlaydilar. Bu juda ham yaxshi oyat. Bu haqiqatdan yaxshi eslatma. Bu 3-sura 78-oyat edi. Keyingi oyat Qur'oni Karimning 3-surasi 71-oyatda yozilgan. O'z qo'llari bilan kitob yozib, so'ngra ozgina qiymatga sotish uchun bu kitob Alloh huzuridan keldi deydigan kimsalarga halokat bo'lgay.
o'zlari qo'llari bilan demak kitob yozadi va uni sotadiganlarga va uni xudoning huzuridan kelgan deydiganlarga halokat bo'lg'ay deyapti Qur'oni Karim. Demak, Muhammad alayhissalom davriga yetib kelib, Tavrat va Injilning asl nusxalari bo'lgan va shunga asoslanib biz Injil sharif va Tavrat va boshqa muqaddas kitoblar haq ekanligini isbotlasak bo'ladi. Shunday qilib o'zimizni isbotimizni shu tarzda ularga bayon etsak bo'ladimi? Albatta. Masalan, O'lik dengizdan topilgan o'sha qo'l yozmalar. Bu Iso Masih tug'ilishidan 200 yil oldin yozilgan. O'sha qo'l yozmalarni hozirgi eski ahd kitoblari bilan, Tavrat bilan taqqoslaydigan bo'lsak, ular hattoki nuqtalari bilan bir-biriga mos va aynan mana shunga o'xshagan qo'lyozmalar Muhammad alayhissalom davrida juda ham keng tarqalgan edi. Nimaga? Chunki Isroil xalqi va Arab xalqi bir-biridan juda ham uzoq joylashmagan. Agar biz Injil sharif haqida gaplashadigan bo'lsak, aynan o'sha Muhammad alayhissalom davriga kelganda 5000 dan ortiq qo'lyozmalar bo'lgan. Bular nafaqat grek tilida, balki boshqa tillarda ham bo'lgan va hozirgi olimlar o'sha qo'lyozmalarni o'rganishyapti. And our scholars have access to those ancient manuscripts. Asosan Muhammad alayhissalom Qur'oni Karimda Tavrat va Injil haqida ko'p gapiradi. Demak, u Qur'oni Karim va Injil bilan tanish bo'lgan. Albatta, albatta u bilgan bunday muqaddas kitoblar borligini. Lekin o'sha paytlarda Injil ham Tavrat ham arab tiliga tarjima qilinmagan bo'lgan. Shuning uchun Muhammad alayhissalom uni o'qiy olmagan. Men o'ylayman, muammo bu yerda Tavrat Injil arab tiliga tarjima qilinmagani va shu bilan birga Muhammad alayhissalom boshqa ibroniy va grek tillarini bilmaganligi bo'lsa kerak. Shunday qilib, Qur'oni Karim Injil va Tavratga katta bir hurmat bilan munosabatda bo'ladi. Bu uchimiz Xudoga mingdan ming shukr deymiz va bizga Xudo, ya'ni masihiylarga Xudo muqaddas kitobni ishonib topshirgan. Savollar bormi yana? Albatta, bu yerda mana shu ilmsizlikni, ilm yetishmaslikni muammosini ko'ryapmiz. Agar Muhammad alayhissalom juda ham ilmli, bilimli va boshqa tillarni bilganda, men o'ylayman, bugungi kunda islom boshqacha bir ko'rinishda bo'lar edi. Shu bilan bizning darsimiz tugadi.